Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan 7-sinf jahon tarixi darsligining 38-mavzusini o'rganib chiqamiz. 38-mavzu Xitoy. Xitoy tarixiga doir, ya'ni Xitoyning o'rta asrlardagi tarixini o'rganib chiqamiz bugun. Mavzumizni boshlaymiz. Xitoyda iqtisodiy taraqqiyot. Sun sulolasi Xitoyda 960-1279-yillarda hukmronlik qilgan. Sun sulolasi hukmronligi davrida Xitoyda uzoq davom etgan siyosiy tarqoqlik va o'zaro urushlarga chek qo'yiladi. Ya'ni 960-yildan 1279-yillarda. Mamlakat xo'jaligi ancha rivojlana boshlaydi. 10-asrdan suvni nisbatan baland joylarga chiqaruvchi moslamalardan keng foydalanish boshlanadi Xitoyda. 10-asrdan suvni baland joylarga chiqaruvchi moslamalar, ya'ni bu charxpalak, chig'ir va hokazolar. Chig'irdan foydalanish ekin maydonlarini ko'paytirish imkonini beradi. Suv tegirmonlari yordamida sholini tozalash, moy olish va un chiqarish tobora keng qo'llana boshlaydi Xitoyda. Demak, rivojlangan o'rta asrlarda Xitoyda imperator, harbiy zodagonlar, amaldorlarga qarashli davlat yerlari kamayib, zamindorlarning xususiy yerlari ko'paya boshlaydi. Demak, rivojlangan o'rta asrlar deganda biz 11-15-asrlarni tushunamiz. 11-15-asrlar. 11-15-asrlar davomida Xitoyda imperator, harbiy zodagon, amaldorlarga qarashli yerlar kamayib, xususiy yerlar kengaya boshlaydi. Xususiy yerlar yangi o'zlashtirilayotgan qo'riq va tog'oldi hududlar hisobiga ham kengaygan va yirik mulkdorlar yerlarining ko'payishiga yana bir sabab kambag'allarning qarzlar evaziga yerlarni tortib olinishi ham sabab bo'lgan. Ya'ni kambag'allar qarzlarini o'z vaqtida to'la olmaganligi uchun yer mulkidan mahrum qilingan. Shu tariqa 11-asr boshlarida ekin maydonlarining yarmi yirik zamindorlar qo'liga o'tadi. 11-asr boshlarida bu yerlarda ijarachi dehqonlar ishlaganlar. Davom etamiz. Xitoyda ekin maydonlarining aksariyat qismi 30-40 mu yer bo'lib, Xitoyda bu mu o'lchov birligi maydon o'lchov birligi hisoblangan. Xitoyda 1 mu 6 sotixga teng bo'lgan. 6 sotixga. Ya'ni bu 30 mu bo'ladigan bo'lsa, 180 sotix, 40 mu esa 240 sotixni tashkil etadi. Bizning o'lchov birlikka taqqoslaydigan bo'lsak, 1 mu 6 sotix hisoblanadi. Erkin dehqonlarning aksariyat qismida 30-40 mugacha yer bo'lgan. Davlat esa bu tabaqani qo'llab-quvvatlagan. Xitoy dehqonlari davlatga har yili 2 marta soliq to'laganlar. Yer solig'i sholi yoki bug'doy bilan to'langan. Pilla boqqan xonadonlar esa soliqni gazlama bilan to'laganlar. Endi shaharlarning rivojlanishiga kelamiz. Xitoyning eng yirik savdo va hunarmandchilik markazlariga aylangan shaharlari Kayfin, Chengdu va Uchan shaharlari hisoblanadi. Eng yirik shaharlari. Ko'pchilik shaharlar dengiz yoki daryo bo'yida suv va quruqlikdagi savdo yo'llari kesishgan joylarda paydo bo'lgan. Xitoyda hunarmandchilikning eng rivojlangan turlari bu kulolchilik va chinni buyumlar ishlab chiqarish bo'lgan. Xitoy shaharlarida ham ko'plab do'kon va ustaxonalar bo'lgan. Xitoyning janubida hunarmand to'quvchilar shoyi gazlamalarning o'nlab xillarini tayyorlaganlar. 12-asrda ipakdan shoyi so'zana, ya'ni panno to'qish ixtiro qilinadi Xitoyda. 12-asrda shoyi so'zana, panno deb atalgan, 12-asrda ixtiro qilingan uni to'qish. Xitoyda paxtachilik ham rivojlangan. 14-asrdan paxtadan gazlama tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Shu o'rinda bir ma'lumotni eslatib o'tishimiz kerak. Xitoyda paxta yetishtirish rivojlangan, lekin aslida paxtaning vatani bu Hindiston hisoblanadi. Hindistondan so'ng paxta O'rta Osiyoga kirib kelgan. Xitoyga esa paxta O'rta Osiyodan yetib borgan. Ya'ni Xitoyga paxta urug'ini dastlab yurtimiz savdogarlari olib borishganlar. Hindistondan O'rta Osiyoga, O'rta Osiyodan esa Xitoyga borgan paxta urug'i. Xitoyda ham xuddi Yevropadagi kabi Xitoy hunarmandlari sex a'zosi bo'lishi majburiy qilib qo'yilgan. Xitoyda ham sexlarda xalfa, shogirdlar soni, ularning sharoiti va barcha ishlari nazorat qilingan, nazorat ostida bo'lgan. Endi Mo'g'ullar istilosi. Xitoyning shimoliy qismida Mo'g'ullar davlati, ya'ni Xubilay xonligi tashkil topadi. Xubilay o'z ta'sirini mamlakatning markaziy va janubiy hududlariga ham o'tkazgan. Xitoyni Mo'g'ullar 1279-yil to'liq bo'ysundiradi. Yangi Mo'g'ullar sulolasi esa Yuan deb ataladi. Ya'ni Yuan 1279-yil Xitoyni to'liq bo'ysundirib, to 1368-yilgacha Xitoyni boshqargan Yuan sulolasi nomi ostida boshqargan Mo'g'ul qabilalari.
Xitoylar unda yashaydigan dehqonlari bilan birga hududlarni bo'lib olishadi, lekin dehqonchilikda xo'jalik yuritish usullari va soliqlar avvalgicha qolgan. Mo'g'ullar davrida to'lov va soliqlar juda ham oshirilgani tufayli mamlakat hunarmand dehqonlari va savdogarlari ham xonavayron bo'la boshlaydi. Hukumat bu xarajatlarni qoplash uchun qo'shimcha qog'oz pul ishlab chiqara boshlaydi. Bu esa pulning qadrsizlanishiga olib kelgan. O'sha paytda Xubilay mamlakatni boshqarishda xitoycha usulni qo'llagan bo'lsa ham, mahalliy, ya'ni xitoylik amaldorlar xizmatidan voz kechgan. Davlat amaldorlari orasida turli xalq vakillari ham mavjud bo'lgan. Misol uchun, Venetsiyalik sayyoh va savdogar Marko Polo Xubilay saroyida yuksak lavozimni egallagan. Endi Min sulolasi boshqaruviga keldik. Min sulolasi boshqaruv. Mo'g'ullar imperiyasining inqirozi boshlanishi bilan 14-asrning o'rtalaridan Xitoyda ham xalq ozodlik harakatlari, ya'ni qo'zg'olonlar avjiga chiqadi. 14-asr o'rtalaridan Henan va Shandun viloyatlarida 1351-yilda dehqonlar qo'zg'oloni boshlanadi va butun mamlakatni qamrab oladi. Qo'zg'olonga rohib Chiju Yuanchjan boshchilik qiladi. 1368-yilda Mo'g'ullardan ozod bo'lgan Xitoyda Yuanchjan asos solgan Min imperiyasi faoliyati boshlanadi. Ya'ni rohib Chiju Yuanchjan qo'zg'olonning boshlig'i edi va u 1368-yilda Xitoyda Min imperiyasiga asos soladi. 1368-yilda Xitoyda Yuanchjan asos solgan Min imperiyasi davri boshlangan. Min qo'shinlari Mo'g'ullarni ta'qib qilib, ularning poytaxti Qoraqurumni egallab, yondirib yuboradi. Shu tariqa ko'chmanchilarning Xitoyga hujumlari to'xtatiladi. Xitoyliklarga bunda o'q-dori, ya'ni porox va zambaraklardan foydalanish qo'l kelgan. Mo'g'ullar ustidan qozongan g'alabasi uchun. Mamlakat xo'jaligini tiklash uchun soliqlar kamaytirilib, qullar ozod qilingan. Kanallar, to'g'onlar qayta tiklangan. Endi 15-asr Xitoy tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, Yuanchjanning Min imperiyasi asoschisi Yuanchjanning rasmini bu rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Ko'rinishini Xitoy 15-asrda mamlakatda yirik zamindorlar va zodagonlar hokimiyati mustahkamlanishi bilan dehqonlar, savdogar va hunarmandlarning yengilliklari bekor qilinib, ularning soliqlari ko'paytirilgan. 15-asrning boshlaridan Min sulolasining Amir Temur saltanati bilan munosabatlari buziladi. 15-asr boshlarida. Lekin Amir Temur to'satdan vafot etishi Xitoyga qarshi yurishning amalga oshmasligiga sabab bo'lgan. Bu esa Xitoyga 1406-yilda Vyetnamni, keyinchalik Mo'g'ulistonni bosib olishiga qo'l keladi. Amir Temurning vafot etishi. Amir Temur biz bilamiz 1405-yil 18-fevralda O'tror shahrida, ya'ni Temuriylar davlatining chegara hududidagi O'tror qal'asida to'satdan vafot etgan edi. Mamlakatning iqtisodiy yuksalishi Chijanxe boshchiligidagi harbiy dengiz floti faoliyatida namoyon bo'ladi. Tarkibida 62 ta kema, 30 ming jangchisi bo'lgan harbiy ekspeditsiya 1405-1433-yillarda Zond arxipelagi, Shri-Lanka va Hindistonga 7 marta yurishlar amalga oshiradi. Uning kemalari Ormuz, ya'ni Fors ko'rfazi va Sharqiy Afrika sohillariga qadar suzib borgan. Musulmon bo'lgan Chijanxe Makkani ziyorat qilgan. Xitoyning bu tashqi savdoni kengaytirishi va ekspeditsiyalar uyushtirishi Xitoyning mavqeini oshirgan. Xitoy imperatorlari 1415-1420-yillarda Samarqandga Ulug'bek saroyiga ham elchilar yuborgan. 15-asrning o'rtalaridan iqtisodiy inqiroz boshlangan Xitoyda ichki taraqqiyot va tashqi siyosatga salbiy ta'sir ko'rsatgan bu. Hurmatli tinglovchilar, mavzumizni yanada mustahkamlab olamiz. Yana bir bor takrorlab chiqaman mavzuni. Sun sulolasi 960-1279-yillarda hukmronlik qilgan. Sun sulolasi hokimiyatga kelishi bilan Xitoyda siyosiy tarqoqlik va urushlarga chek qo'yildi. 10-asrdan suvni baland joylarga chiqaruvchi moslamalardan foydalanish boshlandi. Xususan chig'irdan foydalanish ekin maydonlarining kengayishiga olib keldi. Suv tegirmonlari yordamida sholini tozalash, moy olish, un chiqarish tobora keng qo'llana boshlandi. Rivojlangan o'rta asrlarda Xitoyda imperator, harbiy zodagonlar, amaldorlarga qarashli davlat yerlari kamayib, zamindorlarning xususiy yerlari tobora ko'payib borgan. Ya'ni 11-15-asrlarda, rivojlangan o'rta asrlarda. 11-asrdan boshlab ekin maydonlarining yarmi yirik zamindorlar qo'liga o'tgan. Asosiy joylariga to'xtalib o'taman. Xitoyda erkin dehqonlarning aksariyat qismida 30-40 mugacha yer mavjud bo'lgan va davlat bu tabaqani qo'llab-quvvatlagan.
Xitoy dehqonlari davlatga har yili 2 marta soliq to'laganlar. Yer solig'i sholi yoki bug'doy bilan to'langan. Pilla boqqanlar esa gazlama bilan ham to'laganlar solig'ini. Xitoyning yirik shaharlari Kayfin, Chengdu va Uchan shaharlari hisoblanadi. Davom etamiz. Xitoyda eng taraqqiy etgan hunarmandchilik turlari kulolchilik va chinni buyumlar ishlab chiqarish bo'lgan. Xitoyning janubida hunarmand to'quvchilar shoyi gazlamalar to'qib ishlab chiqarganlar. 12-asrda ipakdan shoyi so'zana, ya'ni panno to'qish ixtiro qilingan. Paxtachilik ham rivojlangan. 14-asrdan paxtadan gazlama tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Osiyo paxtasining vatani Hindiston hisoblanadi. Hindistondan so'ng paxta O'rta Osiyoga kirib kelgan. Xitoyga paxta urug'ini dastlab yurtimiz savdogarlari olib borganlar. Xitoyda ham Yevropadagi kabi sexlar mavjud bo'lgan va hunarmandlarning unga a'zo bo'lishi majburiy bo'lgan. Mo'g'ullar istilosi. Xitoyning shimolida mo'g'ullar davlat tuzgan edi. Bu Xubilay xonligi edi. O'z ta'sirini Xitoyga o'tkazib kelgan. Xitoyni Mo'g'ullar 1279-yilda to'liq bo'ysundiradi va Yuan sulolasi nomi ostida mamlakatni boshqara boshlaydi. Mo'g'ullar Sin sulolasi, Sun sulolasidan so'ng Yuan, ya'ni Mo'g'ullar sulolasi 1279-1368-yillarda Xitoyni boshqargan. Dehqon hunarmand savdogarlar soliqlarning oshishi natijasida xonavayron bo'la boshlaydi va hukumat buni olish uchun qo'shimcha qog'oz pul chiqara boshlaydi. Xubilay saroyida misol uchun Venetsiyalik sayyoh va savdogar Marko Polo yuksak lavozimni egallagan. Min sulolasi boshqaruvi. Mo'g'ullar imperiyasi inqiroz boshlanishi bilan, ya'ni 14-asrning o'rtalaridan Xitoyda qo'zg'olonlar kuchayadi. Henan va Shandun viloyatlarida 1351-yilda qo'zg'olon boshlanadi, dehqonlar qo'zg'oloni. Bu qo'zg'olonga rohib Chiju Yuanchijan boshchilik qiladi. 1368-yilda Mo'g'ullardan ozod bo'lgan Xitoyda Yuanchijan asos solgan Min imperiyasi faoliyati boshlanadi. 1368-yilda Yuanchijan asos soladi. Bu Min imperiyasiga. Min qo'shinlari Mo'g'ullarni ta'qib qilib, ularning poytaxti Qoraqurumni bosib oladi va yoqib yuboradilar. Bunda xitoyliklarga o'q-dori, ya'ni porox va zambaraklardan foydalanish qo'l keladi. Xo'sh, 15-asrning boshlarida Min sulolasi Amir Temur davlati bilan munosabatlari buziladi, lekin Amir Temur to'satdan Xitoyga qarshi yurish chog'ida vafot etadi. Bu esa Xitoyga 1406-yilda Vyetnamni, keyinchalik Mo'g'ulistonni bosib olishiga yo'l ochadi. Mamlakatning iqtisodiy yuksalishi Chijanxe boshchiligidagi harbiy dengiz floti faoliyatida namoyon bo'lgan. Tarkibida 62 ta kemasi, 30 ming jangchisi bo'lgan harbiy ekspeditsiya 1405-1433-yillarda Zond arxipelagi, Shri-Lanka va Hindistonga 7 marta yurishlar tashkil qilgan. Uning kemalari Fors ko'rfazi va Sharqiy Afrika sohillariga qadar suzib borgan. U musulmon bo'lganligi uchun Chijanxe Makkani ham ziyorat qilgan. Xitoy imperatorlari 1415-1420-yillarda Samarqandga Ulug'bek saroyiga ham elchilar yuborgan. Shunday qilib 15-asrning o'rtalaridan iqtisodiy inqiroz boshlangan Xitoyda va ichki va tashqi siyosat zaiflasha boshlagan. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Mavzuni yaxshilab diqqat bilan tinglab, testlarni bajarishni unutmang.